Assalomu alaykum, aybarkallo. Salomat. Aka, yaxshimisiz? Joningiz yo'r baxayr. Nima? Otingiz nima deng? Otim Mamad Hashim. Mardikorsizmi, asharmi, qay raqam? Ashar. Necha nafar bor? Oltita. Oltita? Ha. Assalomu alaykum, aybarkallo. Salomat. Aka, yaxshimisiz? Joningiz yo'r baxayr. Nima? Otingiz nima deng? Otim Mamad Hashim. Mamad Hoshim. Nima ishlar qilyapsiz? Menga kagil ashar. Kagil. Kagil. Bu kagilni kimga qilyapsizlar? Oji Nasirboyga. Hoji Nasirga. Ha. Ha. Necha kun bular kagil qilasiz? Yo avvalin ruzmi? O'sha avval o'zimiz shu janga bu yerda chaydik, shuru qildik. Daras. Bu kagil mardikorsizmi, asharmi, qay raqam? Ashar. Necha nafar bor? Oltita. Oltita? Ha. Nechata kagil qilgich u nechata kagil? Ol uchta kagil qilarkan. Ha, uchta tanisi kagil toshiydi va? Ha, uchtasi kagil tashiydi. Daras. Bu kagilni bugun peshinlargacha yo oqshomgacha xalos bo'ladimi, bo'lmaymi? Xalos bo'ladi. Nima xalos bo'ladi? Peshingacha jo'qotadi. Shunchaki nafar ko'p, a? Ha. Daras. Buni to'rpog'ini qayerdan olib kelgan? To'rpog'ini ayni Xo'jbandan, Anamadan, Ko'ratomdan. Buni sotib olganmi yoinki? Sotib olmasa bu to'proq keladi bu yerga. Daras. 1,5 qo'y tamni mozaga bergan. Daras. Hay, bugun Oy Nasirga ashar kagil qilasizlaring-u, tag'i undan keyin atman shu bachalar bilalaring yorib beradi ularga ashar, a? Ha. Ro'zmarra har Ha. qaysiga bir kun kagil ashar. Ha, ashar. Ha, daras. Has, o'zingiz kagil qilib oldingizmi? Yo'q, o'zim olib kagil qilaman yo'q. Ha, o'zingizniki buni ketdan navbat keladi degan. Ha. Ha, to'ldiring qani ko'ring qani. Asl ishni navbatchi qilgan mo'tarvon ekan. Ha. Alamiddin Umar. Bas. Ama avtohor hey neyse bu. Ekstra. Bes avtohor. Yaxshi degan. Assalomu alaykum, aybarkallo. Salomat. Aka, yaxshimisiz? Joningiz yo'r baxayr. Nima? Otingiz nima deng? Otim Mamad Hashim. Mamad Hoshim. Nima ishlar qilyapsiz? Menga kagil ashar. Kagil. Kagil. Bu kagilni kimga qilyapsizlar? Oji Nasirboyga. Hoji Nasirga. Ha. Ha. Necha kun bular kagil qilasiz? Yo avvalin ruzmi? O'sha avval o'zimiz shu janga bu yerda chaydik, shuru qildik. Daras. Bu kagil mardikorsizmi, asharmi, qay raqam? Ashar. Necha nafar bor? Oltita. Oltita? Ha. Nechata kagil qilgich u nechata kagil? Ol uchta kagil qilarkan. Ha, uchta tanisi kagil toshiydi va? Ha, uchtasi kagil tashiydi. Daras. Bu kagilni bugun peshinlargacha yo oqshomgacha xalos bo'ladimi, bo'lmaymi? Xalos bo'ladi. Nima xalos bo'ladi? Peshingacha jo'qotadi. Shunchaki nafar ko'p, a? Ha. Daras. Buni to'rpog'ini qayerdan olib kelgan? To'rpog'ini ayni Xo'jbandan, Anamadan, Ko'ratomdan. Buni sotib olganmi yoinki? Sotib olmasa bu to'proq keladi bu yerga. Daras. 1,5 qo'y tamni mozaga bergan. Darras, darras. Hay, bugun Hoji Nasirga ashar kagil qilasizlaringu, tag'i undan keyin atman shu bachalar iki bilalaring yorib beradi ularga ashar, a? Aya. Ro'zmarra har Aya. Qaysiga bir kun kagil ashar. Aya, ashar. Ha, darras. Qaysi o'zingiz kagil qilib oldingizmi? Yo'q, o'zim olib kagil qilaman yo'q. Ha, o'zingizniki buni ketdan navbat keladi degan. Aya. Ha, to'ldiring, qani ko'ring qani. Asl ishni munovacha qilgan mo'tarvon ekan. Aya. Ne saatin la bu diyor saatin la bu. Mana cho'g'ini ko'tarmay naq qo'yinglar. Ablar, undaga cho'g'ini bor.